Şahar obod. İndoneziya obod. Keçi akam bir gelikde virüsli video rolik işlerimiz degendi. Anta sen bilmezsen mi? Virüsli degen nima ekan? Akam nima derdi? İnternetten izlep kor. Kanı? Virüsli. Ha, onu taptım. Ooo, virüsli degeni keser hakkı deyken. Virüsli keserlikler. Ara! Ne akıl yapsan? Buralar malumot izle yapsan mı? Min virüs deme ekenliğini bilip aldım. Eğer virüsli video rolik işlemek bulsam. Akam keser buluş gereken. Yok, sıra undayamaz. Mana qarab tur. Yo'l harakati qoidalari. Unga amal qiling. Virusli video rolik degani shunaqa bo'ladi. Keling biz raqs haqida video rolik ishlaymiz. Yoki tangani shisha idishga tushirish haqida ishlaymiz. Keyin hamma hayron qoladi. Qaraya. Uning o'rniga foydali rolik olish kerak. Suvning sifati yomonlashdi. Astag'firulloh alazim. Haligacha suvga chiqindi tashlaydigan odamlar ham bor ekan. Allohim o'zi insof bersin. Ishlarga solishni odamlarga ommaviy tarzda targ'ib etish lozim. Chunki suv inson hayoti uchun eng zarur omillardan biridir. Uning ifloslanishiga yo'l qo'ymasligimiz kerak. Topshiriq bajarildi. Ha. Nusa, rar. Bunga bir qarang. Kecha suratga olgan virusli video roligimizni juda ko'pchilik tomosha qilyapti. Alhamdulillah. Eshitdingmi, rar? Ko'pchilik ko'rayotgan ekan. Videoni suratga olishda yordam berganingiz uchun rahmat, oyijon. Assalomu alaykum, qadrli do'stlar. Biz mana shu video rolikni tayyorladik. Xo'sh, sizga yoqdimi? Akam, men va Anta shahrimiz ozodaligiga o'z hissamizni qo'shdik. Siz ham bizga qo'shiling, aziz do'stlar. Shahrimizning ozodaligi faqatgina o'zimizning qo'limizda. Ha, to'ppa to'g'ri. Mehribon va rahimli Alloh go'zaldir va go'zallikni sevadi. Shuning uchun har yerda ozodalikka amal qiling. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Xayr. Toki poklanmagunimizcha ibodatlarimiz qabul bo'lmaydi. Atrofimizni ozoda saqlamagunimizcha iymonimiz komil bo'lmaydi. Alloh go'zaldir va go'zallikni sevadi. Poklikni avvalo o'zingizdan boshlang. Ushbu multfilm Porloq media buyurtmasiga ko'ra Registon telekanali uchun o'zbek tiliga o'girildi. E'tiboringiz uchun rahmat. Tabassum ham sadaqadir. Alhamdulillah, hammasi tayyor bo'ldi.
Akajon, o'yinchoq va kiyimlarni hammasini qutilarga solish kerakmi? Ha. Bularni mehribonlik uyiga olib boramiz. Yoki unutdingmi, ra? Ha, men adashib ketdim. Qay birini bersam ekan? Oha, topdim. Kechir quyoncham. Oyim birovga hadiya qilmoqchi bo'lgan narsang yaxshi holatda bo'lishi kerak deb aytdi. Seni yaxshi ko'raman. Nusa, Rara? Ha? Yirtiq kiyimlar yoki singan o'yinchoqlarni solmanglar, xo'pmi? Al-Ixlos mehribonlik uyi. Yordamingiz uchun sizlarga katta rahmat, xonim. Bergan hadiyalaringiz bolajonlarga albatta manzur keladi. Inshaalloh, biz yana ko'rishamiz. Amin. Amin. Tilaklaringiz uchun rahmat sizga. Endi bizga ruxsat. Rara qani oyi? Chindanam qani u? Borib qarab ko'rchi. Ah, akajon, qo'rqitib yubordingiz. Bu yerda nima qilyapsan? Sadaqa ulashyapman. Aha, sadaqa? Qanday sadaqa? Hammaga samimiy tabassum qilyapman. Mana bunday qilib. Sen haqsan, ra? Unday bo'lsa, meni ham senga qo'shilganim bo'lsin. Mana kulyapman. Mana men. Yurakdan chiqqani yurakka borib yetadi. Birodarlarimizni xursand qilsak, Alloh bizni xursand qiladi. Ushbu multfilm Porloq media buyurtmasiga ko'ra Registon telekanali uchun o'zbek tiliga o'girildi. E'tiboringiz uchun rahmat. Bismillahni unutmang. Tasma, tayyor. Shlem, tayyor. Motor, tayyor. Xavfsizlik kamera taqildi. Tayyormisizlar? Tayyormiz. Olg'a! Sekinroq haydash kerak edi. Qarang, Antan ham boshi ishib qolibdi. Hech qayering ishmadimi, ra? Menda yo'q. Anta yaxshi tanbih berdi. Ha? Yo'lga tushishdan avval bismillah deyishni unutdik. Oha, unutmas. Bo'pti. Aka, mana endi hech qachon
Bismillah deyişini unutup koymaylik. Ha doğru. Bismillahirrahmanirrahim. Har qanday vaziyatda ishni bismillahni aytish bilan boshlang. Shunda Alloh qilayotgan ezgu ishingizga o'zi madadkor bo'ladi. Ushbu multfilm Porloq media buyurtmasiga ko'ra Registon telekanali uchun o'zbek tiliga o'girildi. E'tiboringiz uchun rahmat. Nussa. Endi biz uxlashdan qo'rqmaymiz. Bu nima bo'ldi? Oyijon! Nussa, Raraga qarab qo'ya olasanmi o'g'lim? O'rgatganlarim esingdami? Ha, oyijon. Nima bo'ldi, ra? Uxlashdan oldin o'qiladigan duolarni unutib qo'ydingmi? Keyin mana buni ham. Ah, kechiring aka. Boshqa qilmayman. Qo'rqma. Seni supurgi bilan urmoqchi emasman. Shunaqa deng. Agar uxlamoqchi bo'lsang, birinchi bo'lib bismillahni ayt. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah. O'ynab charchaganimdan derazani yopishni unutibman. Ikkinchidan, tahorat. Suvni isrof qilma. Tahoratni qoidasi bilan olish kerak. Tahoratdan keyin nima qilish kerak? Oyatal kursiyni o'qi. Keyin 3 qul suralarini. Qul huvallohu ahad, qul a'uzu birobbil falaq, qul a'uzu birobbin nas. Bularni 3 martadan o'qiysan. Keyin ularni qo'llaringga puflaysan. So'ng kaftlaring bilan yuzingni silaysan. Oxirida badaningni. Hammasi shumi? Keyinchi? 4-dan o'ng tomonga yoki qibla tomonga qarab yotishing kerak. O'zingni bilmaganlikka solma. Qibla mana shu tomondaligini hammamiz bilamiz-ku. Keyinchi? Keyin sersavollikni bas qilib, uxlashdan oldingi duolarni aytib, ko'zlaringni yum. Bismillahirrohmanirrohim. Bismika Allohumma amutu va ahya. Amin. Xo'sh, keyinchi? Voy. Akam uxlab qolibdi-yu. Chunki uyqu bilan biz faqatgina charchoqdan xalos bo'lmaymiz, balki uyqu ham Allohga ibodat qilishning bir qismidir. Ushbu multfilm Porloq media buyurtmasiga ko'ra Registon telekanali uchun o'zbek tiliga o'girildi. E'tiboringiz uchun rahmat. Ha? Ha?
Rossaning tishi tushdi. Bismillah. Tayyormisiz, akajon? Buni ortni qil, qopmara. Mashinani birdan yurg'izasan. Bo'pti. Shunday qilaman. Bir, ikki, ketdi. Vay! Vay! Chim! Ha, alhamdulillah. Nihoyat undan qutildim. Oyjon, qarang, kavak tishim tushdi. Endi uni nima qilsam ekan? Siz uni yostig'ingiz ostiga qo'ying, shunda biror yaxshi sovg'a olasiz. Sovg'a qayerdan keladi? Uni oyim beradimi? Ha, buni ertaklarda eshitganman. Tushgan tishga sovg'a olish mumkin. U ertak. Ertakka esa ishonmaslik kerak. Akang to'g'ri aytdi-ra. Hayotdagi qiyinchiliklarga sabr bilan yondoshib, Allohning haqqini unutmay desangiz, Yusuf alayhissalom qissasi bilan tanishing. Barcha ijtimoiy tarmoqlar va registon.tv.com saytimizda bizni kuzatib boring. Astag'firulloh. Nega ching bu qadar qorayib ketdi ekan? Shuning uchun ikkingiz tishingizni doim yuvib berishingiz kerak. Xo'p, oyi. A? Nima qilyapsiz, oyijon? Qo'lingizdagi nima? Mana bumi? Buni nomi misvoki, o'g'lim. Buni yaqinda haj ziyoratidan qaytgan qo'shnimiz sovg'a qildi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam va sahobalar mana shu bilan tishlarini yuvganlar. Xuddi tish cho'tkasidekmi, oyijon? Tish pastasidek hammi? Ha. Misvoki bugungi kunda biz foydalanadigan tish pastasidan ko'ra foydaliroqdir. Misvoki og'zingizni musaffo, tishlaringizni oppoq va o'zingizni sog'lom qiladi. Voy! U tishlarimizni oqartiradimi? Ha. Antaning tishlari ham oppoq emas. Hey! Uni nima qilmoqchisan, qizim? Anta! Qani kela qol. Aziz do'stlar, agar tishingiz birdan og'rib qolsa, ota-onangizga sizni tish shifokori huzuriga olib borishlarini ayting. Alloh subhanahu va taolo bizdan faqatgina katta amallarimiz uchun emas, balki misvok ishlatishdek kichik amallarimiz uchun ham rozi bo'ladi. Ushbu multfilm Porloq media buyurtmasiga ko'ra Registon telekanali uchun o'zbek tiliga o'girildi. E'tiboringiz uchun rahmat. Raraning yangi do'sti. Nega barglar yulingan? Mana bunis ham. Nima? Astag'firulloh.
Oyijon! Astagfirullah. Nima bo'ldi qizim? Nima gapirar? Anavi turgan kimni qo'y oyijon? A, bumi. Dadamni qo'yaver. Oo, dadamni qo'yding. Oyimni avval hovlimizda saqlaymiz dedilar. Nima? Hovlimizda? Rarana uyiga xush kelibsan, Dompu. Mana, endi seni Anta bilan tanishtiraman. Dompu? Ha, Dompu. Uni shunday deb nomladim. Nima? Ha? Ha. Vay! Dompu biram yoqimtoy ki. Seni yaxshi ko'raman, Dompu. Nabi Ibrohim alayhissalom bir kuni tush ko'rdi. Unga Alloh tomonidan uning eng suyukli farzandi Ismoilni qurbon qilish buyrug'i keldi. Ular go'zal itoati va taqvosi tufayli Allohning buyrug'iga labbay deb javob berishdi. Nabi Ismoil ham ixlosi bilan o'z otasi qo'lida qurbon bo'lishga tayyor edi. Dahshat! Qurbonlik oni kelganida Alloh taolo Nabi Ismoilni o'rniga bir qo'yni qurbon qilishni buyurdi. Nabi Ibrohim alayhissalom qurbonlikka shay turgan eng suyukli farzandining joni omon qolganidan qattiq ta'sirlandi. Shu tariqa ular Alloh Azza va Jallaning taqvo sinovidan ixlos ila o'tdilar. Bu voqea As-Safat surasining 99-111 oyatlarida zikr etilgan. Mashalloh. Shuning uchun qodir bo'lganlar har yili Idul Adhada qurbonlik qilish kerak ekan, oyijon. Biz ham Dompuni masjidga olib boramiz, ara. Jiddiy o'ylashlikdan, fikrlashlikdan ko'pchiligimiz qo'rqamiz. Aslida esa o'ylaydigan, fikrlaydigan bo'lsak, har qanaqa muammomizning yechimi topiladi. Yo'llar va o'ylar loyihasi mana shu muammolarimizga yechim izlashlik uchun siz azizlarga taqdim qilinyapti. Dompu, men bilan do'stlashganing uchun senga katta rahmat. Rara seni hech qachon unutmaydi, Dompu. Bilasanmi, Dompu? Oyimni aytishlaricha qurbonlik Alloh uchun ekan. Rara, qalaysan? Dompu bilan xayrlashish menga og'ir bo'lyapti. Aytingchi, aka, Ibrohim alayhissalom ham o'g'illari Ismoilni qurbon qilayotganda nimani his qilgan ekanlar? Ular bundan ham xomush tortganlar. Ammo taqvo shunday sinaladi. Bilib qo'yra, hech narsa Allohga bo'lgan sevgimizdan ortiq bo'la olmaydi. Ranjimara. Axir ertaga hayit bayramiku. Ertaga mazza qilib bayramni nishonlaymiz. Voh! Bayramni nishonlaymiz. Ha! Mazza qilib go'sht yeymiz. Ha, qo'y go'shtini yeymiz. Qo'y go'shtini? Dombo! Rara. Rara. Allohni hamma narsadan ko'ra ko'proq sevish lozim. Idul Adhadagi qurbonlik ham ana shu ixlos bilan qilinmoq darkor.
Ushbu multfilm Porloq Media buyurtmasiga ko'ra Registon telekanali uchun o'zbek tiliga o'girildi. E'tiboringiz uchun rahmat. G'alaba. Ah! Voy! Samokatim chiroyli bo'lib ketdi. Chakkimas. Chunki uni kim bezayapti? Abdul! Bergan yordaming uchun rahmat. Arzimaydi nusa. Voh, voh, voh. Samokatingiz juda ham chiroyli bo'lib ketibdi-ku. Ha, oyijon. Rahmat senga, Abdul. Rarani samokatini bezashga yordamlashganing uchun. Ha, shoshmang. Abdul va Nussa ertagalik poygada o'zaro bellashar ekansizlar. Qoyil. Men poygalar uchun velosiped va samokatlarni ham bezashni bilaman. O, shunaqa degin. Ketdik. Endi seni velosipedingni bezaymiz. Ah, ovora bo'lma. Bunga hojat yo'q. Va, mening velosipedim Raraning samokatidan chiroyli ko'rinadi. Men yutishim shart. Mayli, endi men uyga borishim kerak. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Va alaykum assalom. Nega ketib qoldi? Men hali samokatimni to'liq bezatib bo'lmagandim-ku. Abdul ham o'z velosipedini poyga uchun bezatmoqchi. Buncha xudbin bo'lma, ra. Xudbin bo'lma. Bu nima degan oyijon? O'zini boshqalardan ustun qo'yuvchi, faqat o'zini o'ylaydigan odamga xudbin deyiladi. Bu esa odobsizlikdir. Tushundim. Unda bir o'zim yutaman deyishim noto'g'ri ekanda. Birgalikda yutamiz deyishim kerakmi? Voy! Olg'ara! Samokating juda chiroyli. Ha, albatta. Biz yetamiz. Qani ketdik. Voy! Qoyil! Abdul! Velosipeding juda ham chiroyli ekan. Abdul, uni bir minib ko'rsam maylimi? Uning bezaklari buzilib qolishi mumkin. Keyin poygada yutqizib qo'yaman. Shuning uchun hech kimga bermayman. Hurmatli aziz mehmonlar, barchangizga xush. Boshlanyapti, ra. Yur, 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 yur. Ah, ketdim. Tezroq. Aka, aytingchi, nega Abdul xudbinlik qilyapti? Unchalik emas. Endi biz ham tezroq poygaga tayyorlanishimiz kerak. Yur, yur, yur. Bugungi musobaqamiz g'olibi Abdul. Men birinchi o'rinni oldim. O'rgildim. Diqqat, tayyorlaning. Boshla. Solih yaxshi amallar, yaxshi o'ylar, yaxshi fikrlar, yaxshi orzular samarasidir. Shu sababli subhidamni riyozi solihim bilan boshladik. Abdul. Dur. Qattiq qilatdingmi? Ha? Lekin menga yordam bermasliging kerak-ku. Yo'qsa, hozir yutqizib qo'yasan. To'g'ri. Axir biz yutishimiz kerak-ku. Oyim, poygalar yutish yoki yutkazish uchun o'tkazilmaydi. Ularda maqsad do'stlik va birdamlikni mustahkamlash deb aytgan. Axir men yaqin do'stingman-ku. Tabriklayman, Abdul.
Sen velosipedlar musobaqasida g'olib bo'lding. O'o, rahmat ra. Sizlarning oldingizda xijolat bo'layapman. Avval sizlarni raqibda ko'rdim. Iltimos, meni kechir ra. Senga velosipedimni minishga ham bermadim. Ha? Nega qizg'anding? Axir ra. Bo'pti, akajon. Endi uzr sifatida sizlar tank velosipedimni olishingiz mumkin. Mana bu sovrinning haqiqiy egasi men emasman. Sensan musa, qoqilganimda turg'izib qo'yganing uchun. Va! Musobaqadan maqsad sovrin olish emas, Abdul. Balki bir-birimizga yordam berib, yaxshilik ulashishdir. Voy, rahmat musa. Yo'ldan qochinglar. Tank velosiped kelyapti. Pi-pi-pi. G'alaba, g'alaba, g'alaba. Alloh taolo kimningdir mag'lubiyatidan quvonadigan bandasidan ko'ra, kishilarning g'alabasidan samimiy xursand bo'luvchilarni ko'proq sevadi. Bir damlik chinakam g'alabadir. Qochinglar. Voy, voy, voy. Mening velosipedim. Oling. Ushbu multfilm Porloq media buyurtmasiga ko'ra Registon telekanali uchun o'zbek tiliga o'girildi. E'tiboringiz uchun rahmat. Bol aridan o'rganing. Va, gullarim ko'paydi. Ari! Chiqma, chiqma. Ey, yordam bering, akajon. Ari bor ekan. Kechiring akajon. Ko'zingga qarab yursang bo'lmaydi, mara. Bu yerda meni bir ari quvdi-da. Agar qochmasam, meni chaqib olardi. Yuzim esa katta bo'lib ishib ketardi. Qaraya, lekin seni deb, meni ham yuzim ko'karay dedi. Bu qiziqsan-da. Bolari senga emas, gulga qo'nmoqchi. Nega arini ko'rganda chaqma chaqma deding? Shu gapingni tushunmadim, ra. O'rtog'ingiz Abdulning aytishicha, agar arni ko'rsak, unga chaqma chaqma desak, u uchib ketar ekan. Buni qaraya. Buni Abdul aytdi degin. Ra, bolari ham aqlli hasharot. Boshqalarga o'xshamaydi. Chunki ular muqaddas Qur'oni Karimda ham zikr etilgan. Qaysi surada edi? An-Nahl surasining 68-69 oyatlarida. Bol ari Alloh ajoyib xususiyat bergan hasharot. Uning insonlarga juda ko'p foydalar tegadi. Agar betob bo'lsak, oyjonim bizga asal choy ichiradi. Ha, asalning shifobaxsh xususiyatlari juda ham juda ham ko'p. Men asal choyini yaxshi ko'raman, ayniqsa bolalarning uyasini. Hayotdagi qiyinchiliklarga sabr bilan yondoshib, Allohning haqqini unutmay desangiz, Yusuf alayhissalom qissasi bilan tanishing. Barcha ijtimoiy tarmoqlar va registontv.com saytimizda bizni kuzatib boring. Men asal choyni yaxshi ko'raman, ayniqsa bolalarning uyasini. Uyasini degin? Juda ham qiziq. Bolalarning uyasi qayerda ekan? Bolalarning uyasi qayerda? Ana, qara daraxtda ekan. Ha, ana u. Vah, hazır. Bir, iki, üç, iyi. Toxta. Asalar uyasını qo'zg'atma. Kechiring, akajon. Ular bizga tegmayapti, ra. Men shunchaki uyasidan asal olmoqchi edim. Lekin bu tarzda olmaydi, ra. Bu ishni bolalar boquvchilari yaxshi bilishadi. Ana qara,
Biz bolalardan ko'p narsani o'rganishimiz kerak. Bolalardan deysizmi? Bolalarin guldan gulga qo'nganda faqatgina uning gulchangi deydi xolos. Gulchangi va mevasi bolalarning ozuqasidir. Keyin ular bizga asal berishadi. Keyin ular gullarni ham uzishadimi? Yo'q-da. Bolalar senga o'xshab gullarni uzib yurishmaydi. Hatto gulchangini olishga qo'ngan gullarni payhon qilishmaydi. Yana ularni bezovta qilmaganga ham tegishmaydi. Bolalari aqlli jonivorlar. Uni bizga tegadigan foydalari ko'p. Mashalloh. Bundan chiqdi, ha deb o'sayotgan gullarni uzish kerak emas ekanda. Bechora bolalari. Agar ular ozuqasiz qolishsa, biz asalsiz qolar ekanmizda. Men ham bolalardan ko'p narsa o'rgandim. Barakallar. Demak, nasihatlarim zoya ketmabdi. Tag'in bolalarga duch kelsang, endi qo'rqib yurmagin. Ra? Nima bu? Ovoz buncha baland bo'lmasa, u bahaybat bolalarimikin? Ra, qochdik. Viz. Musulmonlar bol arilarni yaxshi ko'rishadi. Ularning insonlarga keltiradigan foydalari ko'p. Viz. Ushbu multfilm Porloq media buyurtmasiga ko'ra Registon telekanali uchun o'zbek tiliga o'girildi. E'tiboringiz uchun rahmat. Gaplashma. Rara, peshin vaqti kirib bo'ldi qizim, yuvinib olishing kerak. Xo'p bo'ladi oyijon. Men birinchi cho'milaman. Xo'pmi quyonchan? Xo'p oyijon. Fakchalar. Suv sovib ketdi ajon. Mana biroz shampundan qo'shing. Xo'p. Juda xushbo'y ekan ajon. Menga juda ham yoqdi. Senga yoqdimi? Yana qo'shing. Rara. Juda qiziq. U kim bilan gaplashyapti? Anta? Bu yerda. Oyim xonasida. Hayajon bora. Akajon, yordam bering. Voy. Astagfirullah. Ra. Nima bo'ldi quyoshcham? Sirpanib ketdingmi? U hammomda uzoq vaqt qolib ketdi, oyijon. Uzoq vaqt? Yuvindingmi yo o'ynadingmi? Yuvindim. O'ynadim. Aytmoqchimanki, o'ynab yuvindim-da, ayjon. Ayjon, u o'zi bilan o'zi gaplashganini eshitdim. Hammomda gaplashish mumkin emas-ku. Hammomga kirishdan avval ibodat qildingmi, qizim? Hammomga kirishdan avval duolar o'qish kerakligini bilasan-a? Allohumma inni a'uzu bika minal khubsi va habais. Amin. Keyin chap oyoq bilan kirib, so'ng o'ng oyoq bilan chiqamiz. Keyin hammomdan chiqayotganda ham duo qilishni unutma. G'ufron aka, ma'nosi mehribon egam, rahmatingdan umidvorman. Jiddiy
o'ylashlikdan, fikrlashlikdan ko'pchiligimiz qo'rqamiz. Aslida esa o'ylaydigan, fikrlaydigan bo'lsak, har qanaqa muammomizning yechimi topiladi. Yo'llar va o'ylar loyihasi mana shu muammolarimizga yechim izlashlik uchun siz azizlarga taqdim qilinyapti. Ma'nosi, mehribon egam, rahmatingdan umidvorman. Hojatdan foydalanayotib, qiblaga yuzlanib yoki orqa o'girib o'tirish mumkin emas. To'ppa to'g'ri. Yana duo yoki zikr ham qilish mumkin emas. Hammomda ham gapirmasliging kerak, chunki u yer shayton eng ma'qul ko'radigan joy sanaladi. Unday bo'lsa endi hech qachon hammomda gapirib, o'yin ham o'ynamayman. Barakalla. Yo tavba. Iya, polni kim bunchalik xol qilib yubordi? Rara. Akajon, bu mening ishim emas. Ante ekan. Bu Antani ishi ekan-da. Voy, Anta, unday qilma. Hamma yerni xol qilding. Islom bizga hatto arzimas tuyulgan amallarni ham to'g'ri bajarishga o'rgatadi. Ushbu multfilm Porloq media buyurtmasiga ko'ra Registon telekanali uchun o'zbek tiliga o'girildi. E'tiboringiz uchun rahmat. Ularni seving. Nusa, qara. Chumollar bir-biriga qo'l berishyapti. Qara. Uf. Yo'q. Abdul, ular bir-biriga qo'l berishmayapti. Ular mo'laplari, ya'ni antennalari orqali bir-birlariga xabar berishyapti. Voh, ajoyib-ku. Abdul, chumollar ajoyib mavjudotlar. Ular to'da bo'lib yashaydilar. Ularning yana bir hayratlanarli jihati shundaki, o'zlarining og'irliklaridan 50 barobarini ham ko'tara oladilar. Menga qaranglar, nima topib oldim? Voy! Mo'lapanku! Astagfirullah. Chiroyli. Qayerdan olding, ra? Ana yerdan. Men bu qushchani boqib olmoqchiman. Boqib olmoqchisan? Yo'q, ra. Iniga qaytarib qo'yib qo'y. Bechora qushcha. Biz uni o'zimiz uyda boqsak bo'lmaydimi? Hayotdagi qiyinchiliklarga sabr bilan yondoshib, Allohning haqqini unutmay desangiz, Yusuf alayhissalom qissasi bilan tanishing. Barcha ijtimoiy tarmoqlar va registontv.com saytimizda bizni kuzatib boring. Bo'ldi, qushchani iniga qaytarib solib qo'ydim. Barakalla. Ha, to'g'ri qilding, ra. Axir hadis ham bor-ku. Rasululloh alayhissalom qushlarni nobud bo'lgunlarcha qafasda saqlashdan qaytarganlar. Tushunarli. Unda qaysi jonivorlarni uyda boqsak bo'ladi? Men ham uyda hayvon boqishni juda istayman. Uy hayvonlarini o'rniga chumolilarni boqsang bo'ladi. Qanday bo'lar ekan, ha? Hazillashyapsanmi, ra? Oyjon. Ha, qizim. Men bog'imizdan polaponni topib olgandim. Voh. Biram shirin ekan. Men uni uyda boqmoqchi edim. Lekin akam ruxsat bermadi. Uyni ichida qush boqmoqchimisan, qizim? Ona qush polaponini yo'qotib qo'ysa, bundan qattiq ranjiydi. Ularga achinmaysanmi, ra? Rasul akram bizni hayvonlarga zulm qilishdan qaytarganlar. Ha, tushundim. Ko'rdingmi? To'g'ri aytgan ekanmanmi? Ustozimiz
azoblangan va dozoqga tashlangan bir ayol haqida hadis aytib berganlar. Chunki u mushugini o'lib qolguncha qafasda saqlagan ekan. To'g'ri moyjon? Ha. Mushugiga ovqat bermagan, hatto suv ham. Astag'firulloh. Anta! Voy, raraga nima bo'ldi? Shoshmay tur, hoz kelaman. Qani ol ich, anta. Shunda sog'lom bo'lasan. Kela qol, qani, suvdan ich. Rara. Alloh subhanahu va taolo barcha mahluqotlarga mehr muhabbat ulashgan. Shuning uchun Alloh yaratgan mavjudotlarga mehr shafqatli bo'lganlarga ajr savoblar beriladi. Voy yo'q. Anta, senga nima bo'ldi? Qani qani, mana bundan yeb ol. Qorning ochgandir-a? Ushbu multfilm Porloq media buyurtmasiga ko'ra Registon telekanali uchun o'zbek tiliga o'girildi. E'tiboringiz uchun rahmat. Qizlar suhbati. Siz ham bu xushbo'y atirdan foydalanishingiz mumkin. Keyin pardoz andoz buyumlaringizni safiga qo'yasiz. Demak, go'zallik sirlari nomli ko'rsatuvimizning keyingi sonida latofatli ayol sifatida pardozlanishning yangi usullarini ko'rsatamiz. Xayr. Ko'rishguncha. Hayjon. Yo'q-ku? Va! Demak, oyim ham bo'yanar ekan-da. Ha, anta, hozir biz ham pardozlash darsini boshlaymiz. Do'stlar, endi mana bu qalamdan foydalanamiz. Qoshlarimizni qaldirg'ochdek qilib qo'yadi. Kelishdikmi? Aytgancha, mana bundan ham yuzingizga surtishni unutmang. Ana bo'ldi. Xo'sh, do'stlar, ko'rinishim qaray. Chiroylimi? Oye. Oye. Sen kimsan? Akajon, qo'rqitib yubordingiz-ku. Akajon, pardoz qilayotgandim. Keyin men oye emas, raraman. O'zing qo'rqitib yubording-ku. Ana xolos. Voy. Qizimiz birdan ulg'ayib qolibdi-ku. Pardoz qilishni o'rganyapsanmi? Ha, ayjon. Men haligi pardoz darsini o'tayotgandim. Pardoz darsini? Chiroyliman, moyjon? Yo'q, yarashmabdi. Qara, oyim chiroyli, chunki hech qanday bo'yoqlardan foydalanmagan. Ha? Oyjon, demak bizga pardoz qilish mumkin emasmi? Albatta mumkin. Dadang uyda bo'lganida men ham pardoz qilishni yoqtiraman. Faqat pardoz qilayotganimizda tabarrujga yo'l qo'ymasligimiz kerak. Bu haddan ziyod zinatlanib, avratlarini hammaga ko'z-ko'z qilish degan. Ha. Al-Ahzob surasida ham pardoz qilishning qoidalari zikr etilgan. Viqor bilan uyingizda o'tiring. Ilgarigi johiliyatning ochiq-sochiqligi kabi ochiq-sochiq yurmang. Men jahiliyat davridagi odamlarga o'xshashni istamayman. Tavba qildim. Kechir meni, ya Alloh. Siz ham meni kechiring, oyjon. Kechirdim, qizim. Solih, yaxshi amallar, yaxshi o'ylar, yaxshi fikrlar, yaxshi orzular samarasidir.
Şu sebeple Sübh-i Dam'ı Riyaz-ı Salih'in bilen başladık. Oycan, bu lab boyağını artı boçuş mümkün mü? Albatta mümkün. Aziz dostlar, keyingi sefer Raran pardoz dersini tomosha qilib yurmanglar, ha? Juda ham qo'rqib ketasizlar. Ha do'stlar, yaxshisi umuman bo'yanmang. Oyimga qarang. Pardoz qilmasa ham juda ham chiroyli. Bo'pti do'stlar, xayr. Assalomu alaykum. Insonning qalbi go'zal bo'lsa, unga ortiqcha pardozning ham hojati yo'q. Aslida pokiza qalb chinakam go'zallikdir. Nima bu, anta? Voy. Nega qo'rqib ketdi? Ushbu multfilm Porloq media buyurtmasiga ko'ra Registon telekanali uchun o'zbek tiliga o'girildi. E'tiboringiz uchun rahmat. Qo'llarimizni yuvib yuraylik. Bismillah. Ra, qo'llaringni yuvdingmi? Kir qo'llarda juda ham ko'p mikroblar bo'ladi. Yuvmasang, qorning og'rib qoladi. Mazza. Mikroblar. Voy, o'yinchoqlarning ko'pligini. Yoqimtoy ekan. Mikroblar. Ey, qoç, nari ket. Qochinglar. Yaramas nusa. Hoy. Nima to'polon bolalar? Nima gap qizaloq? Akam g'ashimga tegdi. Uyqumni ham bizdi, oyjon. Yo'q, oyjon. Men unga ovqatlanishdan oldin qo'l yuvish kerakligini Chunki yuvilmagan qo'llarda mikroblar ko'p bo'lishini eslatib qo'ydim. To'g'ri, o'g'lim. Chindan ham tozalik islomning muhim shartlaridandir. Muslim rivoyatining 223-chi hadisida poklik iymonning belgisidir deyilgan. Shunaqa mi, oyjon? Oyjon, men mikroblardan juda qo'rqaman. Mikroblardan? Men bo'lsa, ulardan qo'rqmayman, quyoshcham, chunki men ularga qarshi kurashish yo'lini bilaman. Oyjon, unda menga ham o'rgating. Men ham mikroblardan qo'rqmaslikni istayman. Bo'pti. Jiddiy o'ylashlikdan, fikrlashlikdan ko'pchiligimiz qo'rqamiz. Aslida esa o'ylaydigan, fikrlaydigan bo'lsak, har qanaqa muammomizning yechimi topiladi. Yo'llar va o'ylar loyihasi mana shu muammolarimizga yechim izlashlik uchun siz azizlarga taqdim qilinyapti. Oyjon, unda menga ham o'rgating. Men ham mikroblardan qo'rqmaslikni istayman. Bo'pti. Qo'llaringizga suv oling. Kaftlaringizni ustidan yuving. Barmoqlaringiz oras ham qolmasin. O'ng qo'lni yuv chap qo'lni. Tirnoqlar ham yoddan chiqmasin. Qo'llarni chayishni unutmang. So'ng sochiq bilan arting, yaxshilab quriting. Qo'llaringizni yuving, yuving va yana yuving. Voh, qo'llarim top-toza bo'lib qoldi. Oyjon, sizga gap yo'q. Mana endi men ham mikroblardan qo'rqmayman. Barakalla. Oson ekanmi, qizim? Bu nimani tovushi bo'ldi? Juda qiziq. Bu sizmi, akajon? Ha, men. Qornim ochibdi-da. Oyjon, tushlik qilamizmi? Yuringlar.
Hay, shoshmang. Nima? Tushlikka mikroblarni yemoqchimisiz? Hmm? Avval qo'llaringizni sovunlab yuvishingiz kerak. O', hayya. Unutma ko'ra. Alloh esa poklanuvchilarni sevadir. Tavba surasi 108-oyat. Ushbu multfilm Porloq media buyurtmasiga ko'ra Registon telekanali uchun o'zbek tiliga o'girildi. E'tiboringiz uchun rahmat. Mutakabbir bo'lma. Mashalloh. Maktabda olgan a'lo baholaringizdan juda ham xursand bo'ldim. O'zimni a'lochilarim, barakalla. Alhamdulillah. Rahmat oyijon. Axir doim darslarimizni tayyorlashda yordamlashasiz-ku. Demak, siz ham a'lochisiz. Raraning bu yilgi yutuqlaridan ham quvondim. Mashalloh. Bog'chadagi eng a'lochi bolalar safidan joy olibdi. Eng ko'p suralarni yodlagan bolalar qatoridan yana eng ko'p yulduzchalarni ham, chunki biror marta ham kech qolmadim. Yana boshlandi. Yana o'qish bilan yozishni ham hammadan birinchi o'rgandim. Yana ko'p xonali raqamlarni ham yodlab oldim. Hech kim mendan o'tolmaydi. Qatdaydim. Bog'chamizning bu yilgi eng aqlli tarbiyalanuvchisi Rara. Biram aqllisan-ki, Rara. Tabriklayman. Yana boshidan. Voy bu. Bu videoni yana necha marta qaytadan ko'rmoqchisan, Ra? Buni nimasi yomon? Yo menga hasad qilyapsizmi? O'zingiz yil o'quvchisi bo'la olmaganingiz uchunmi? Xuddi mendek. Ha, ya. Oyim ham meni sovg'a bilan siylashiga so'z bergandi. Astag'firulloh. Qara, kibrga berilishni boshlayapsan. Tinmay maqtanyapsan. Tag'in oyimdan sovg'a kutyapsan. Axir allochi bolalarga sovg'a berilishi kerak-ku, to'g'rimi? Va'da qilganimdek, mana Raraga atalgan sovg'a. Voy! Rahmat oyijon. Mana bunisi Nusa uchun. Iya. Nima uchun menga sovg'a beryapsiz? Axir o'tgan yil ham olmagandim-ku. Ha, oyijon. Akam yil o'quvchisi bo'lmadi-ku. Yutuqlari ham yo'q. Bu yilgi hamma yutuqlarga Rara erishdi-ku. Astag'firulloh, Ra. Nega bunaqa deyapsan? Rara, ikkingiz ham bu yil ko'p yutuqlarga erishdingiz. Ikkingiz ham birdek mukofotga loyiqsiz. O'zingizdan faxrlanishingiz mumkin, lekin kibrlanish yaramaydi. Boshqalarga past nazar bilan boqish odobsizlikdir. O'qdingmi qizim? Kibrlanish? Lekin men kibrli emasman-ku. Ra, bilasanmi, kibrlanganlarning do'sti kim bo'ladi? Solih, yaxshi amallar, yaxshi o'ylar, yaxshi fikrlar, yaxshi orzular samarasidir. Shu sababli subhi damni riyozi solihim bilan boshladik. Lekin men kibrli emasman-ku. Ra, bilasanmi, kibrlanganlarning do'sti kim bo'ladi? Ularning do'sti shayton. Ular boshqalarga past nazar bilan boqishadi. Oqibatda o'zlarini hammadan zo'r deb bilishadi. Unda men la'nat shaytonning do'stimanmi? Darvoqa bolalar Allohning buyrug'iga bo'ysunmagan va odam alayhissalomga sajda qilishdan bosh tortgan iblis hikoyasi esingizdami? Ha, ha. Iblis kibrga beriladi, chunki u olovdan yaratilgan edi-da. Odam alayhissalom esa tuproqdan yaratilgan edi.
Shunda iblis o'zini Odam alayhissalomdan buyukroq his qilganidan Allohning qahriga uchraydi. O'sha voqeadan so'ng iblis jannatdan quviladi. Do'zaxda abadiy qolishi haqida xabar oladi. Astag'firulloh. Meni kechir yo Alloh. Shaytonga do'st bo'lishni hech qachon istamayman. Söz beraman, endi hech qachon kibrga berilmayman. Boshqalarni ham o'zimdan past ko'rmayman. Men hech qachon shaytonga do'st bo'lmayman. Oyjon, siz ham meni kechiring. Akajon, mayli, hech qisi yo'q. Boshqa kibrlanmagin. Demak, sovg'a bermasam ham bo'ladimi endi? Unday qilmang, oyjon. Sovg'alarni do'konga qaytarsakmi-kin? Oyjon, sovg'alarni qaytarib olmang. Alloh subhanahu va taolo nazdida o'zini naqadar ojiz ekanligini anglagan bandaning qalbida zarracha kibrga joy qolmaydi. Voy! Zo'r-ku! Alhamdulillah. Savob amal ajri. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ra, unutma. Bo'lgan voqea haqida hech kimga og'iz ochmaymiz. Lekin aka. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakotuh. Devi xola. Ona jon sinib polvoni bilan jajjigina marikasi keldi. Voy, nusa? Nega ust boshing kir bo'lib ketdi? Chunki biz Haliga hammasi joyda xolajon. Ko'chada o'ynayotgandim. Shuning uchun kir bo'lib ketdi. Qiziq. Men borib yuvinib olaman. Jahlim chiqyapti. Qizchamiz negadir xafa ko'rinadimi? Nega bu qadar xomush ko'rinasan, Mitti Malikam? Xafa emasman? Rostami? Voy, muzqaymoq. Ha? Xafa bo'lganim yo'q. Chindanam, aytadigan gaping yo'qmi? Ochig'i biroz xafaman. Bo'lgan voqeani aytsam, qanday voqea ekan? Qani eshitaylik-chi? Xullas, xolajon. O'sha shoshqaloq bola akamni qattiq turtib o'tib ketdi. Astag'firulloh. Xo'sh, keyinchi? Nusa yiqilib tushdimi? Bechoragina. O'sha bola ko'ziga qarab yurmaydimi? Keyinchi. Akam yiqilsa ham, o'sha bola yordam bermadi. Bir ham jahlim chiqib ketyapti-ki. Juda ham betarbiya bola ekan. Uning ustiga kalaka qilib qarab turdi. Kalaka qilib qarab turdi. Xullas, shunaqa bo'ldi xolajon. Lekin hech kimga aytmaslikka so'z berishingiz kerak xolajon. Voy xudoim, o'zing sabr ber. Lekin bunga ko'z yumib ham bo'lmaydi-da. Nahot Nusani oyog'ini ko'rmagan bo'lsa. Yo'q, agar men o'sha yerda bo'lganimda edi. Meni uni boplab. Ra, axir so'z bergandingku. Kechiring, akajon. Hammasi mana shu muzqaymoqni deb bo'ldik. Opa, biz tezda o'sha bolani topishimiz kerak.
Karang, nusanı turtup, yıktıp, ketip kalıptı. Yordan berişine ornige, şerikleri bilen şıvırlaşıp, nusanı maskaralaşıptı. İh, o tek etken vicdansızlık. O şey böyle karşımdan çıksa bor mu? Boplap tazırını verip koyardım. Astağfurullah. Devi, tavba kıl. Bulaman. Bulgen işten cahilin çıkı yaptı. Bunu iştip, cim turuş ham osonimiz. Lekin biz unga qo'pollik bilan javob qilishimiz noto'g'ri bo'ladi. Ayniqsa bir-birimizga qo'l ko'tarishimiz. Lekin o'sha bolani tartibga chaqirib qo'yish kerak, opa. Hayotdagi qiyinchiliklarga sabr bilan yondoshib, Allohning haqqini unutmay desangiz, Yusuf alayhissalom qissasi bilan tanishing. Barcha ijtimoiy tarmoqlar va registontv.com saytimizda bizni kuzatib boring. Lekin biz unga qo'pollik bilan javob qilishimiz noto'g'ri bo'ladi. Ayniqsa bir-birimizga qo'l ko'tarishimiz. Lekin o'sha bolani tartibga chaqirib qo'yish kerak, opa. Xolajon, men uni allaqachon kechirib yubordim. O'sha betarbiya bolani kechirish oson emas. Bordi-yu, senga biron qo'rqol bo'lganida nima qilardik, tushunmayapsanmi? Nussa to'g'ri aytibdi, singiljon. Rasul akramning yo'llarini tutgin. Kechirimli bo'lgin. To'g'ri. Kimdir bizga zulm qilsa, mazahlasa yoki bizni g'ibat qilsa, inshaalloh buning sabriga ajr savob olamiz. Rasulullohning yo'llari ajr savoblar, rostanmi aka? Albatta. Al-Araf surasining 199-oyatida Alloh subhanahu va taolo shunday deydi. O, kechirimli bo'ling. Yaxshilikka buyur va johillardan yuz o'gir. Mashalloh. Iltimos, meni kechira qolgin. Rarani gaplarini xayolimda bo'rttirib yuboribman. Ha, xolajon, ta'sirlanib ketdingizmi? Alloh bizni kechirimli bo'lishga buyurgan. Yomonlikni yaxshi amallar bilan tark etish lozim, to'g'rimi? Bilarkansiz, xolajon. Nega unda bunchalik jahlingiz chiqdi? Xo'sh. Endi o'sha ajr savoblar qani, oyjon? Akangni turtib ketgan, so'ng masxara qilgan o'sha beodob bola tufayli nussa qilgan sabriga ajr savob oladi. Mashalloh, opajon. Men so'z beraman, va'da beraman. Agar yana shunga o'xshash hodisa yuz bersa, sabrliroq bo'laman. Chuqur nafas, istig'for va inshaalloh qilgan sabrimiz uchun ajr savob olamiz, to'g'rimi? Xolajon. Qaliqa. Xolamning tishlari. Voy, voy, voy. Tushunmadim. Nega birdan pichirlashib qoldinglar, a? Men haqimda gaplashyapsizlarmi? Sabr, ajr savoblar. Xolajon, shunchaki bizni noto'g'ri tushunmang. Haligi shokolad bo'lagi tishingizga yopishib qolibdi. Bolangizni uyaltirdingiz. Yomonlik va zulmga yomonlik bilan javob qaytarmang. Bu Rasul akramning go'zal amallaridandir. Xolajon, kulgili bo'lib qolsin. Avval o'zingga boq, keyin nuqora qoq. Ushbu multfilm Porloq media buyurtmasiga ko'ra Registon telekanali uchun o'zbek tiliga o'girildi. E'tiboringiz uchun rahmat.